Buni yili nechi aka buni? Bu 17 avtomat коробка. 17 avtomat. Ichilarini bir ko'rsatingchi. 170 ming yurgan. 170 ming yurgan ekan. Идеальный, чётко qaralgan ekan, mehr berilgan. Bunda 102 30% краска si bor. Güzel. Ichilarini bir ko'rsating, keyin motorni qismini bir ko'rsatamiz. Bu metan ekan, ha bu aka, bunda metan bor ekan. Bu mana shu akalar yili nechi bu? 21 aka. Birinchi 9 mingdan tushib beramiz aka. Motorlar ham ishlari yo'q ha buni? Yo'q, Juda yaxshi. Nimasi yo'q. Yo'qlari yaxshi ekan, balonlarni ham bir ko'rsatib qo'ying, balonlarni. Balonlari ham yaxshi. Chiroyli diskalar bilan turibdi ekan. Buni narxi qancha endi aka buni narxi? Buni 7 mingga beramiz aka bo'lish. 7 ming. Kami yo'q. Yo'q, kami yo'q. Nasiya savdosi bor. Shu o'zimizni Farg'ona viloyatiga 3-4 oyga Kraskalari 102 30% 102 kraskasi bor. Rahmat. Yana bir bor nomerini qaytarib o'tamiz. Aka, nomeringiz nechi edi? Mana bu yozib ham qo'ygan. 93 484 00 88 00 ga bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'ling.